Assalomu alaykum, bilimga chanqoq yoshlar. E'tiboringiz markazida tele dars loyihasi va bizning maqsadimiz maqsad, harakat, natija. Va bugun havo bosimi haqida gaplashamiz. Aynan havo bosimining kuchlari haqida gaplashamiz. Va bugungi darsimizni Kolba maktabi o'qituvchisi Boburjon Jumanazar o'tib beradilar. Ularni taklif etamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz. O'quvchilarni sizga topshiramiz. O'zi bu borada bilimlaringiz yetarlicha, lekin imkon qadar eng yaxshilarini taqdim etasiz va biz sizni chetdan kuzatib turamiz. Bo'ladimi? Albatta. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Xo'p, men ismim Jumanazar Bobur, Kolba maktabida kimyo fanidan dars beraman. Xo'p, bugun sizlar bilan umumiy holatda tabiiy fanlar bilan gaplashmoqchi biz. Tabiiy fanlar nima? Tabiiy fanlarni o'rgansak nimani o'rganamiz? Tabiiy fanlarni o'rgansak asosan mohiyatni o'rganamiz. Ya'ni uning mohiyatiga yetib borishni o'rganamiz tabiiy fanlarda. Endi umuman bizni o'rab turadigan har bir narsa, har bir ta'sir, har bir narsa biz bee'tiborimiz. Masalan olaylikki, umuman shamol bo'lishi. Aytaylik shamol bo'lishi. Yo bo'lmasa dengizlarda to'fon bo'lishi. Yo bo'lmasa ayrim hududlarda yomg'ir yog'adi, ayrim hududlarda yomg'ir yog'maydi. Har kuni ko'radigan tabiiy hodisamiz borki, quyosh botishi, to'g'rimi? Quyosh botishga yaqinlashganda botaman deganda qizish holatiga keladi, to'g'rimi? Mana shularning hammasi bizni o'rab turadigan tabiiy hodisa hisoblanadi. Bu hammasi bosimga bog'liq holatda o'rganamiz. Endi bizning maktabimizda qanaqadir hodisa bo'ladimi, kimyoviy hodisa bo'ladimi yoki reaksiyalar bo'ladimi? Biz uni mohiyatini ochib beramizda va o'quvchilarni uni tushunishga, asl mohiyatini anglashga yordamlashamiz. Bugun sizlar bilan tabiiy fanlarni mohiyatini ochishga yordam beradigan bir qancha tajribalar ko'rsatmoqchiman. Qani, tayyormiz? Bo'lmasa boshladik. Demak, mavzumiz umumiy holatda bosim haqida. Xo'p, ya'ni biz bilamizki, bosim nima degani o'zi? Bosim nima o'zi? Kimda tushuncha bor bosim haqida? Aynan bir yuzaga qiladigan kuchdir. To'g'ri, umumiy holatda. Endi qaranglar, shuni soddaroq usulda sizlarga tushuntirib beraman. Bizni, ya'ni yer yuzini, hamma narsani, jamiki narsani, meni, stolni, partani yoki sizlarni ustlaringizdan yuk bosib turibdi. Ya'ni mana shu bosib turgan narsa bosim deb ataladi. Lekin bizni shunchalik ko'p narsa yuk bosib turibdiki, biz erkin harakat qilamiz, dam olamiz va mana bunday ko'rsatuvga kelib turib, bemalol dars o'ta olamiz. Ya'ni harakatlarimiz erkin. Tushunali? Bosim haqida o'rgatmoqchimanki, o'zi normal sharoitda atmosfera bosim nechiga teng bo'ladi? 101.325. Yaxshi. Kela paskalda, to'g'rimi? Malade, zo'r. Ya'ni bizni o'rab turgan havo bosimi necha atmosfera ekan? 1 atmosfera ekan. Va u necha kela paskalga teng ekan? 101.325. Lekin biz uni kuchini sezmaymiz. Tajribalarim orqali sizlarga mana shu arzimagan bir atmosfera bosimini qanaqa kuchga ekanligini ko'rsatib beraman. Demak, tajribani boshlaymiz. Birinchi tajribamizda, ya'ni hop, energetik ichimligida yomon ko'raman, shuning uchun hozirroq tozalab olishga harakat qildim. Buning uchun bizga issiq suv kerak bo'ladi. Xo'p, ichimlik idishimiz. Xo'p, issiq suv olyapmiz, ya'ni biz bu yoqda issiq suv olyapmiz. Endi buni xo'p, chayqata olamiz. Xo'p, chayqatganda hozir nima qotsa bo'lyapti? Harorat oshyapti. Harorat oshsa, bilamizki bosim nima bo'ladi? Oshadi. Bosim oshadi, mana. Lekin biz aytayapmizki, agar bosim oshsa, tashqi bosim bor, ichki bosim bor, ikkalasi o'zgarib qolish kerak, lekin bu yerda o'zgarmayapti. Sabab nimaga? Sabab og'iz ochiq. Maladiz, sabab og'iz ochiq bo'lgani uchun bu yoqdan havo kiryapti va buni isitishimiz natijasida bu yerdagi issiqlik chiqib ketyapti. Ya'ni atmosfera bosim o'zgarmayapti. Shuning uchun idishimizning hech qanaqa o'zgarish sezilmayapti. O'zgarish sezilmayapti. Ya'ni bu yoqda hozir yaxshilab issiq suvni aralashtirib olamiz. Endi, xo'p, aralashtirgan issiq suvimizni bu yoqda tayyorlab kelgan spirt lampamiz bor va uni yoqamiz. Demak, buni olamiz va sovuq suvga o'giramiz. Ko'rdinglarmi? Xo'p, endi qanaqa hodisa bo'ldi, endi buni tushuntirib beraman sizlarga. Biz issiq suv qizdirganimizda undagi issiq suv gazlari suvlari tepaga uchdi va uni oldigida sovuq suvga ag'dardik. Sovuq suvga ag'darish natijasida ichkari bosim, issiqlik natijasi bosim kamayib qoldi. Va sovuq suvga ag'darish natijasi ichkari bosim bilan tashqi bosim farqib qoldi. Ya'ni ichkari bosim kichkina,
tashqi bosim katta bo'lib qoldi. Shunda bir atmosfera bosim arzimagan, kamgina bosim kamayib qolgan evaziga ichimlikni idishni nima qildi? Pachaqlab tashladi. Haqiqatan o'ylashlari mumkin, uyib qo'ydi. Shunda pachaqlanib ketdi deb. Kelinglar shuni, ya'ni sirti qalin bo'lgan boshqa idishda ko'ramiz. Xo'p. Buni kimdir sinab ko'rmoqchi bo'lsa, bunday bosib ko'rsin, qani kim ko'radi? Kelinglar. Xo'p. Ha, bir pachaqlab ko'ringlar ham, nima qilib pachaqlasa bo'ladi. Xo'p, bunaqasiga ham bosib ko'ringlar. Epasi, ha, shunaqasi. Yaxshi. Ishonchli bo'lsa yana bir kishi. Xo'p, kimni? Yaxshi, ish. Keling. Ha? Xo'p, yaxshilab, qattiqroq. Aha. Bunaqasiga ham bosib ko'raylik. Tepasi bilan pastda. Yaxshi. Ha, endi bunaqasiga bosaylik. Yaxshi. Xo'p, yaxshi. Bunaqasiga qilaylik, ha? Ha, ha. Yaxshi. Xo'p. Ya'ni o'z holiga qaytdi, to'g'rimi? Mana ko'rdinglar? O'z holiga qaytdi. Ya'ni qattiq kuch orqali bosilganda yana o'z holiga qaytdi. Endi sizlarga savol. Bu agar hozir buni qanaqadir kimyoviy jarayon bilan aralashgan holatda buni men yana pachoqla olamanmi yo'qmi, nima deb o'ylaysizlar? Qila olasiz. Aha. Xo'p, kelinglar, bo'lmasa shu tajriba Xo'p. Mana. Yana o'z holiga qaytdi. Hodisa nima bo'ldi? Ya'ni buni sirti qalin edi. Kim aytadi, hodisa nima bo'ldi? Kim tushuntirib bera oladi? Biz ichki spirtni yondirganimizda, o'sha karbonatdan yedirtma suv chiqdi-da. Aha. Gaz hosil bo'ldi, gaz chiqib ketadi. Keyin temperatura bo'lgani sababli bizda bosim keskin pasayib ketadi. Atmosfera bosimi 1 mg teng. Shuning shu deb bizana o'sha baklashka pachaqlanib ketadi. Ha. Nima aytmoqchisizki, hozir yoqqanimiz, ya'ni qiziganda bundagi atmosfera bosimi nima bo'ldi? Pasayib ketdi. Va tashqi muhitdagi atmosfera bosimi ichkariga nisbatan nima? Katta edi. Shuning uchun buni berkitganimda ichki bosimni ushlab qoldim va tashqi tomondan bosim yuqori bo'lguncha buni qisib qo'ydi. Va bu qo'limni qo'yishim bilan pachaqlanib ketdi. Vaholang ko'rgandinglarki, qisganda yoki nima qilib ko'rganda buni pachaqlamagandinglar. Tushunarlimi? Tajribamiz. Xo'p. Yaxshi. Endi keyingi tajribaga o'tamiz. Xo'p, bu ham bosim bilan bog'liq. Endi bir ajoyib tajriba bor. Buning uchun bizga yana issiq suv kerak bo'ladi. Issiq suvni olamiz. Xo'p. Issiq suvdan foydalangan holatda bo'ladi. Xo'p. Navbatdagi reaksiyamiz qizish jarayoni bilan boradi. Buning uchun bizga xo'p, navbatdagi jarayon qizish bilan borgan uchun pechatka zarur bizga. Suvda ozgina rangni olamiz. Ozgina rang bera olamiz. Ya'ni rang suv tarkibiga ta'sir qiladimi yoki ta'sir qilmaydimi? Yo'q, shunchaki erib ketadi suv tarkibida, suv ichida.
bo'ladi. Ya'ni undan oldingi tajribalarda aytdik-ku, ya'ni istik yo qizdirdik, nimadir qildik, shunda bosim kamaydi. Tashqi muhitni bosimi ichki muhitni bosimiga nisbatan yuqori bo'ldimi? Shunaqami? Ichki bosim yuqori bo'ldimi, tashqi bosim yuqori bo'ldimi shunda? Tashqi yuqori bo'ldi, ichkichi kam. Demak, yuqori bosim past bosimni ezib qo'ydi-da? Biz ham xuddi shu usulda qilmoqchimiz, hozir bir tajriba qilib ko'ramiz, faqat yaxshigina qizdirishimiz kerak bo'ladi bunda. Ancha qiziq qoldi, hozir ko'ramiz. Yana ozroq qizdirish davom etamiz. Sababi tajribamiz o'xshash uchun harorati ko'tarib ichki haroratni oshirishimiz kerak bo'ladi. Qancha bo'lsa kerak, hozir ko'ramiz, ha? Harakat ko'ramiz. Demak, ya'ni ichkariga kirilayotgani sezilishi uchun. Hop. Suvimiz oq edi. Bu yoqdan kirib turib rangini o'zgartirdi. Qanday hodisa bo'ldi deganda, yuqori bosim tepaga nima qilib chiqdi? Sizib chiqdi-da va bizda oq edi rangimiz va rangi o'zgarib qoldi, to'g'rimi? Bu yoqda ko'k rang bunga o'tganligi sababli. Joyini almashmadi. Bu yoqdan o'tdi, ichkariga kirdi deb hisoblasak bo'ladi. Xo'p. Qani ketdik. Wow. Keyingi tajribaga o'tamiz. Xo'p, bir kishi yordam kerak bo'ladi. Xo'p, siz. Xo'p. Bu shar ichiga amallab tiqib bering. Xo'p. Qaranglar. Ya'ni oddiy usulda, xo'p, o'tirsangiz bo'ladi, marhamat. Demak, oddiy usulda shar tiqib bo'lmaydi, lekin bunga ilmiy usulda yondashgan holatda, ya'ni kimyoviy usulda yondashgan holatda sharni ichiga va spirtimiz bu holatga o'tish kerak bo'ladi. Diqqat bilan qarab turinglar, mantiqini ochishga harakat qilamiz birgalashib. Tushunali? Hozir spirtimiz bu holatga
idishga. Endi, xo'p, ikkita sham yonib turibdi va uni ustiga mana bu idishimiz bilan berkitaman. Va nima hodisa ro'y berganini birga izohlab ko'ramiz. Xo'p, berkitdim. Xo'p, hech qanaqa ichida suv yo'q edi. Xo'p. Shamlarni sekin ko'tarib Hodisa qanaqa bo'ldi? Hodisa sham yonib turgandi, ichiga suv ko'tarilib chiqdi. Xo'p, nima qotsa bo'ldi hozir? Ayting qani. Saqam yonish uchun havo kerak-ku, shunda ustini stakan bilan yopganimizda, saqam butun hamma havoni nima desam bo'larkin, yondirdi. Aha. Shunda ichida bosim keskin kamayib ketdi. Tashqarida bosim ko'paydi, shunga ichkariga to'lib ketdi. Yaxshi. Demak, sizlarga ham shunaqa tushuncha bormi? Havoni hammasi yonib ketdimi? Boshida biz shamni yoqtirdik, yonish uchun kislorod kerak bo'ldi, to'g'ri, lekin sham yondi, bosim bizda pasaydi. Suvni ustiga qo'yganimizda tashqaridagi suv o'sha havoni bosimida ichkariga itarildi. Suv tepaga ko'tarilgani uchun ham bizda shamlar o'chib qoldi. Yaxshi. Xo'p, qaraylar, sizlarga hozir umuman nechta hodisa bo'lganini aytaman shu yerda. Xo'p, sham yondi, sham o'chib qoldi. Xo'p, sham o'chishini havoning kamayishi bilan izohladinglar. Endi suvni ichkari tortilishi. Suv tortilishi, ya'ni bosim orqali izohlab berdinglar. Ya'ni ichki bosim kam, tashqi bosim yuqori. Shunda bosim yetardimi yoki so'rib olindimi ichkariga? Bosim yetardi. Tashqi bosim yetardi, ichkariga suv kirdi. Endi sizlarga savol. Nima uchun ichkariga kirgan suv tashqariga chiqib ketmayapti? Ya'ni kirdi, yondi, hamma jarayon tugadi. Hamma jarayon tugab bo'ldi. Nima uchun yana ortiga qaytmayapti? Ichkarida bosim kamligi uchun. Xo'p, ichkarida bosim kam bo'lsa, yana tortish kerak emasmi-da? Yana ozroq suv bor. U ichkariga tortgan suvni tushirish kerak emasmi-da? Xo'p, qani siz javob bering. Tashqi bosim bilan ichki bosim bir xil bo'ldim. Shuning uchun. Xuddi shunaqa. Ya'ni qaranglar. Ya'ni hozir suvni tortdi va tortgandan keyin ichki bosim bilan tashqari bosim teng bo'lib qoldi. Shuni ichkariga tortilgan suv tashqariga chiqib ketmaydi. Tushunarlimi? Shunaqa bugungi tajribalarimiz shulardan iborat edi. Bu tajriba orqali, ya'ni tabiiy fanlarni hayotga, mohiyatga qanday chuqur anglashni tushuntirib beradi bizga. Kattakon rahmat. Menimcha nafaqat bu yerdagi aynan o'quvchilarga, qolaversa tele tomoshabinlarga ham bugungi darsimiz juda ham yoqdi, sababi haqiqatan ham qiziq jarayonlarni guvohi bo'ldik. Endi faol qatnashgan o'quvchini aniqlashimiz kerak bo'ladi va ularga maxsus sovg'amiz bor. Kimga? Xo'p, faol o'quvchimiz siz. Keling. Marhamat, topshiring so'zingiz. Mana. Boray bo'lsin, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Faol o'quvchimiz. Tashakkur. O'ylaymizki, bu darsimiz ham ko'pchilikka yoqdi, samarali bo'ldi va bizning maqsadimiz o'sha maqsad, harakat va natija. Teledars dasturi mana shu nuqtada yakunlaydi. O'zingizni ehtiyot qiling. Yangi darslarda ko'rishguncha. Omon bo'ling.